Assalomu alaykum, qadrli Lexus obunachilari, bizani kuzatib boruvchilar. Sizlarga bugun uzmasdan, без монтаж live video qilib beramiz istoriyada и do'konimizni полный обзор qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, ko'rishinglar mumkin. Turkiyada ishlab chiqarilgan eni 4 metrlik Hera kovralarimiz. Bunaqa kovralarlar, hurmatli obunachilar, bizani do'konda kamida 30, 40, 40 xilini ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Hop, mana bu chap tomonli, mana bu gulli kovralarimiz Eronda 1200 va 1500 tarolik kovralar, hurmatli obunachilar. Hop, mana bu yerda hammasi европейский, modern dizaynda to'qilgan kovralarlar. Hurmatli obunachilar, bizani do'konimizda Turkiya bilan Eronni eng premium sifatli качество larni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun, mana bu poddonimizni 3 ga 5 razmerda, hurmatli obunachilar. 3 ga 5 razmerimizni o'zini bir 80 xil, 90 xilini bemalol xohlang Turkiya variantida, xohlang Eron variantida ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi bu yoqqa keling.